Rusya Ukrayna urushidakin tarafsiz. Men Rusya taraf. Rusya'da bizim halkımız işle yaptı. Ancak borup işlerişki yakışı böyledi de. Putin tamamdır. Ne için? Bileyim ben şunu an politikasını tordup çünemem de bana de. Çünkü o insan cüdeyemenge yok adı. Ukrayna misal için Nemisler de tuz bulan normalan kutu agen. Yo, ben siyasetke aralaşmıyım ha. Özünü halkıya karam etken rehberiyet ahri şunaki halat getişedi. Gelasim adamla öldür yaptı da. İstirdi aman demen de. Rusya Ukrayna urushida kim tarafsiz? Yo, Rusya tarafı. Niye? Endi Rusya tarafı da. Sabab bordir bir tarafga. Endi sabab endi pasiyan urushida xizmat qilganmiz, boshqa qilganmiz. Sayyid oldimizda bo'lgan. Jarjimiz Rusya tarafı. Voy, men betarafman. Nima uchun? Yo, men siyosatga aralashmayman. Rusya tarafidaman. Ukrayna bir kichkinagina davlat bo'lsa, hammani buni Amerika g'ijg'izlab yotdi. Hamma bilib turibdi-ku uni. Oshancha oddiy xalq qiynalib ketdi bechoralar. Ne zashtu o'lib ketyapti. Bu Rossiyaga masalan alam qilmaydimi? O'zining g'orisini o'zi o'ltiryapti masalan. Rossiya Ukraina urushida kim tarafsiz? Hech kim taraf emasman. Men Rossiya tarafman. Nima uchun? Vaqtida 15 ta respublikani boshini biriktirib, bir oiladan bir yoqadan bosh chiqartirib saqladimi Rossiya? Endi öz yoluğa koyganga bunisi bunday başını kötersa, bunisi bunday başını kötersa, onda nima bo'ladi? Putin tomonda. Nima uchun? Bilmayman, shuni an politikasini to'g'ri deb tushunaman deb olamda. Men ham shunaqa bo'lsam kerak. Chunki u inson juda ham menga yoqadi. Lichniy kachestvo yoqadi. Unaqa erkaklar kam juda ham. Yo, bizga absolyutno farqi yo'q, urush bo'lmasa yaxshiroq bo'lardi. Quloqimiz tinch, O'zbekistonimiz tinch, boshqa davlatlar bilan ishimiz yo'q. Rahmat. Я считаю, что русские раз там живут, Зеленский как сказал: "Кто не хочет, собирайте вещи и езжайте в Россию". Вот они со своей землёй, на которой они жили, их предки жили, пусть по референдуму и переходят. Я считаю, что правильно. Раз не могут найти общий язык, раз гонят конкретно москиляку, нагиляку и все прочее, значит, вместе жить не нужно. Надо отделиться. Я мастиким там он домасман. Просто ты шли бы, саяхши роба дарда. Мы какие старапья мы масман? Не могу какие уруш бу яхши нарсе маски. Торма у там он дана мадам лорулия, у там он дана мадам лорулия. Не могу керек бу. Buni tinchlik yo'li bilan hal qilsa bo'lishi mumkin edi o'sha paytda. Endi bugun hozir Zelenskiy degani, men xalq tarafiman, xalqparvarman degan bilan biz ja bilamizda maydon degan voqealarni o'sha paytda men Rossiyada bo'lganman. To'g'rimi? O'zini xalqiga qaramayotgan rahbariyat oxiri shunaqa holatga tushadi. Hech kim taraf emas, men hamma noto'g'ri qot. Rossiya tarafmi? Nima uchun? Endi nima deb tushuntirsam bo'ladi? Rossiya, baribir Rossiya, biz Rossiya davri odamlar biz. Rossiya bilan Ukraina urush tarafida. Rossiya tarafdaman de endi. Ko'proq bizani xalqimiz Rossiyada bo'lsa kerak edi, o'sha uchun ham de baribir. Har qalay u kattaroq davlat yana. Menga farqi uzr, vashe vaqtim yo'q. Rossiya Ukraina urushida qaysi tarafsiz? Belma, Ukraina Rossiya. Nega? Ukraina beri o'zini rodina zashat qilib sol. Men asta demen. Yo, qiz sog'ol berasan. Biz O'zbekistonlimiz, O'zbekiston aralashmaydi nimalarga. Biz betarafmiz. Menga qolsa men Rossiya tomonidaman. Nega? Megaki men shu Rossiyaning dorida katta bo'ldim. O'sha paytda tug'ildim, o'sha paytda anaqa bo'ldim. Shu ha? Nimasiga Ukrainani yonini olishim kerak. Men Ukrainada xizmat qilganman, ular bilan qanaqa muomala javob qilishi juda yaxshi bilaman. Men Rossiya taraf. Rossiyada bizim halkımız işle yaptı. Ancak borup işlerişki yakışı böyledi de. Hiç kimin tarafı demez mi? Hiç kim uğraşmasın. Dinçli bulsun. Adamla hâmesi sağ salamet yürsün. Elbette Rossiya tamam ben. Niye? Yo, ne mu için indi? Rossiya dinçlikti ki anak kılı oturup diyor. Elbette. Malum kuşlamın. Yakışı nüme demez mi? De. Nitral mı? İkalasıyım adamla öldür yaptı da. Ya qaymuldir yap, tinchgina kelishib hal qilish kerak. Isir tomon deman de. Men oshigimda eshitib kelganman endi. Isir. Billa bo'lishgan, pulni billa bo'lishgan. Biz Rossiya yordam bergan bizga xullas, yordam bergan bizga. Hamisha Rossiya bo'lib kelganmiz.
Rusya davrida kelganmiz, ota bobo qonlarimiz, biz ham Rossiyada kelganmiz. Hozir kunlarda ham shu. Ukraina misol uchun nemislarni tuz bilan non bilan kutib olgan. Rossiya taraf? Chunki bizaga nima yetkazib beribdi? O'zbekistonimizda nima desam, har tomonlama ta'minlab turibdi. Rossiya urush, men tinchlik tarafdoriman.